Keko qizlar, bugun sizlar bilan juda ham ajoyib bir mahsulot haqida gaplashamiz. Bu mahsulot Koreyada ishlab chiqarilgan ajoyib bir maska. Qizlar, bu maska nimaga ishlatiladi? Bu maska yuzda tish shishasi bor insonlar uchun, yuzida kirlari bor, qora nuqtachalari bor insonlarga tavsiya qilinadigan bir maska. Lekin buni quruq yuz sohibi insonlar buni biz ishlatishimiz shart emas ekan deb o'ylamanglar. Buni sabablardan biri har birimizning yuzimizda bilinmas, bilinar-bilinmas darajada bir tish shishalar bor va bu tish shishalarda kirlar, yog'lar, o'lik hujayralar kirib qolgani sari bizning terimizga nima qo'yishimizdan qat'iy nazar yuzimizdagi narsalar ichiga surilmaydi. Shunchaki ustki qavatda qolib ketadi va ichki qavatga o'tmaydi qizlar. Ichki qavatda o'tmagan narsani u darajada teringizga foydasini ko'rmaysizlar qizlar. Aynan endi tish shishasi bor insonlarga, tish shishasi bor insonlarga aynan shunaqa maskalar yordamida terilarni yaxshilab tozalab olsinglar. Buni ichidagi qotib qolgan g'alati qora, har xil bir yog'chalar, qattiq-qattiq bir kirchalar erib tashqariga qancha yo'q bo'lib chiqib ketgani sari, suq-suq bo'lib chiqib ketgani sari sizlarni keyinchalik ishlatgan mahsulotingizga, ya'ni krem qo'yasizlarmi, serum qo'yasizlarmi, nima ishlatsanglar ham terilarga yaxshi so'rilishini va terilarni taranglashishiga olib keladi. O'ylanglar, masalan, masalan tish icha deylik, buni ichida mahsulot bo'lsa, kir bor deylik, o'sha kir chiqib ketmasa, uni ustidan nima qo'ysanglar ham uni ichiga birinchidan kir bormaydi. Kir borgan taqdirda ham ozgina kir bordi deylik, u tish uchi yopilmaydi qizlar. Chunki uni ichida kir bor, yog' bor, qanday yopilishi mumkin? U yopilmaydi. Buni ichidagi kir olib tashlansa, narsalar chiqib ketsagina, buni ichiga bergan serum va kremlaringizning natijasida bu joy shunaqa bo'lib yopisha boshlaydi va teringizlar qancha shunchalik zichlashib boraveradi. Zichlashgan sari teringizdagi tish ichalar ham qisqarib boradi va butun teringiz tortiladi va yosharishga olib keladi va tiniqlashadi qizlar. Shu narsalarni, shunaqa narsalarni birozgina tushunib ishlatsanglar yanada yaxshi bir natija olishingiz mumkin bo'ladi. Hozir bu mahsulot MediHealth kompaniyasiga tegishli bo'lgan bir maska, soda bubble sheet maskasi, 3 dollarlik bir maska. Agar sketka bo'lib qolsa, 1.5 dollarga olishingiz mumkin bo'lgan bir maska qizlar. Bu maskani qanchada bir ishlatsangiz bo'ladi? Bir haftada 2 marta ishlatsangiz bo'ladi. Ancha sifati yaxshi. 10 balli sistemada necha ball berishimni ishlatib ko'rib aytaman qizlar. Endi ishlatishdan oldin yuzimni men peelingli pet bilan artib olaman qizlar. Hozir peelingli pet bilan yuzimni artib oldim. Endi maskani yuzimizga qo'yamiz qizlar. Sizlar hozir maskani ochib olamiz. Maskani ochganimizda shunaqa bo'lib maskamiz ko'rinadi. Qop-qora maska ekan qizlar. Qisqasi bu unaqa katta maskaga o'xshab ko'rinmadi bu. Kichkinagina bir maska ekan, qanaqadir burun bilan, men butun peshonalarim bilan bo'ladi deb o'ylab peshonalarimni tozalabman. Bulishi juda ham g'alati, juda ham g'alati. Qanaqadir qo'pol. Qanaqadir qo'pol qizlar, bilmadim. Bunaqa maskani har xildan ishlatdim, lekin bunaqasini birinchi ishlatishim. Men olganim naqa yuz bilan, butun yuz bilan edi, bilmadim bu butun yuz bilan emas. Men ko'rib turibsizlar, qop-qora maskani ustini anaqa kupichalar qoplab olibdi mana. Qaranglar, qora maska ko'rinmay qolibdi uju. Birozgina kutamiz. Sizlarga anaqa bo'lishini xohlayapman-da, haqiqatan maska qay tarzda bo'lib ko'rinib qolishini. Mana ko'rib turibsizlar, mana qo'yganimizga hech qancha bo'lgani yo'q, lekin maska uju ancha oqarib qoldi, usti to'la ko'p yib qoldi. Yuzingizga qo'yganingizda shunaqa ta'sir olasizlar. Mana qizlar, mana mana shu ko'rinishda bo'ladi va birozgina yana tabiiyki shishadi. Hozir buni necha minut qo'yishimiz mumkinligini aytaman. 10 minut qo'yar ekanmiz qizlar, hidiga keladigan bo'lsang. Hidrosa ajoyib, hidrosa rosa zo'r bo'lgan bir maska ekan qizlar. Rosa shishadi. 10 daqiqadan keyin ko'rishguncha qizlar. Hozir mana shu darajada ishdi, mana ko'rib turibsizlar. Juda ko'p qizlar, rosa ko'p mana. Endi hozir buni olaman. Ko'rasizlarmi ko'pining ko'pligini? Ayo. Mana shuncha. Endi hozir buni oldik. Bu ko'rdinglar hali peshonamga yo'q edi. Birozgina peshonamga ham suring yani. Peshonamga ham surdim. Qorba bo'lib qoldi. Endi yaxshilab yuzimizga buni ishqaymiz. Shunaqa ko'pilar bilan. Birozgina massaj qilar ekanmiz. Shunaqa deb yozishibdi. Qizlar, ko'zingizlarni tikiga umuman tekkizmaysizlar.
Kim bu maskanın quruq yüzlər va orta yüzlər, yağlı yüzlər işləsə bolandı. Faqat hamman işlətiş tarzı hər xil. Quruq yüzlər, umuman quruq boladigan yani yüzlər bir haftada bir marta. Orta yüzlər bir haftada iki marta. Yağlı yüzlər bir haftada üç marta işlətsilə bolavuradı. İndi bu maskanı işlətiyotgan vaqtingizda shunga e'tibor beringlar. Deylik ki, yuzingizda ta'sirchan teri bo'ladi ba'zi terilar va tomirlari teri yuzasidan bilinib turadigan qizil qizil tomirchalari bor insonlar bo'ladi. Mana shu insonlarga unchalar ishlatishni tavsiya qilmayman, chunki birozgina kuchli bo'lganligi uchun yuzingizga tushmaslik ehtimoli katta qizlar. Lekin yog'li bo'lgan yuzlar, o'rta yuzli bo'lgan yuzlar umuman o'ylab ham o'tirmasdan ishlatsanglar bo'ladi. Quruq yuzli insonlar hali aytib o'tdim, bir haftada bir marta ishlatsanglar yuzingizning terisini, yuz usti qismlarini ancha tagigacha tozalargan. Shuning uchun tip cleansing deyishibdi, ya'ni terini ostigacha juda yaxshi tozalovchi bir mahsulotlardan biri deyishibdi qizlar. Sifati rosa zo'r. Endi sizlarga yana bir narsani aytaman, hozir mahsulotni ishlating, to'g'rimi? Yaxshilab massaj ham qildik deylik mana. Massaj qilib turib, bir daqiqacha kutib turib, bir daqiqadan keyin yuzinglarni yuvib tashlaysizlar qizlar. Bu quyil maska qo'yilgandan keyin bilasizlar, men ko'p maskadan keyin hech qanaqa yuzimni yuvmasdan kremlar va serumlar qo'yib, shu bilan kunimni davom ettirasizdim. Lekin bu unaqa maska emas. Ya'ni aynan bu maskadan keyin maskani olib tashlab, bir minut yuzinglarni massaj qilib turib, keyin yuzinglarni yuvib tashlaysizlar. Iliq suvda, iliq suvda yuzinglarni yuvib, umuman yuzinglar toza bo'lgandan keyin yuzingizdagi biror bir serumingiz bo'lsa, kremingiz bo'lsa, shunaqa qilib qo'yib olasizlar qizlar. Endi men bunga bal beradigan bo'lsam, qizlar hali birinchi boshga etdim. Maskanın shaklini yoqtirmadim. To'rt burchak. To'rt burchak qilishining sababi shu qismilargacha tegdirish bo'lgan aslida. Lekin birozgina qo'pol tuyuldi. Dizayn bo'yicha birozgina qo'polliklar bor ekan. Ki ham qizlar, mening yuzim kichik yuz. O'zi oldindan ham yuzim kichik yuz bo'lganligi uchun bu maska menga juda ham katta keldi. Lekin yuzi birozgina kattaroq bo'lgan, yuzi dumaloqroq bo'lgan insonlarga razmer tushadi deb o'ylayapman. O'shaning uchun bu taraflarini unchalik men minus deb o'ylamadim, chunki mening yuzimga juda ko'p maskalar katta keladi o'zi aslida ham. Endi yana bir narsani aytib o'tayim. Bu maskani deylikki yuzingizga qo'yganingizda ham juda kuchli namlanish hissi bor ekan, ya'ni shunaqa yozishibdi, juda chuqur namlovchi, juda ham katta bir namlik beruvchi deyishibdi. Endi buni albatta sifatini ancha vaqtlardan keyin masalan ishlatib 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 bilish mumkin. Bir donagina ishlatib buni bittada natijasini olish birozgina kulgiliroq manimcha. Eng kam 10 toptirib ishlatish lozim deb o'ylayapman. Hozir 10 balli sistemada 6-6,5 ball orasiga borib kelgan bir maskamga aylandi, lekin narxiga nisbatan olgan balli juda ham yaxshi deb o'ylayman qizlar. Agar sizlarda yanada savollar bo'ladigan bo'lsa, Instagramdan murojaat qilishinglar, kommentariyalar qoldirishinglar. Videoni yoqqan bo'lsa like bosishni unutmanglar qizlar. Keyingi videolarimda ko'rishguncha.